meni qiz qilib olmoqchi edi, dedi Hilola. Qiz, yo'q, nayrang bu. Agar qochib ketganida, ularni rostdan mashina kutib turganmidi? Hech kim kutmagan. Aytdim-ku, Iluzaniskaning o'yini deb. U chetelga qochishni uddalasa, sizni sotib, ustingizdan pul ishlab kun ko'rmoqchi bo'lgandir ehtimol. Jirkanch taxmin. Rixsiyevaga tarbiyaviy filmlardan qo'yib berishgan. Aynan ko'ngilni ezadiganlardan. Afsuski, avvalgi qamalishida 6 oy mobaynida 25 ta filmni ko'zlarini lo'q qilib ko'rgan. Kipriga namlanmagan ham. Oddiy aytganda u odam emas. Oshib toshib yotgan pullari bor-ku. Ko'ngli ayniy boshladi Hilolaning. Bor bo'lsa juda yaxshida, dedi harbiy formali. Teshib chiqquncha to'ymaydi. Dori darmon hidi anqiyotgan yo'lakdan ancha ilgarilashdi. Derazasiga ikki qavat panjara qoplangan, bir kishilik tor palatada yotgan iluzionistga ko'zini ochmasdan. Keldingmi Hilola? Dedi zaif tovushda. O'tir. Taburetkani sudrada o'tir. Yana kimlar bor? Chekist ham keldimi? Unga bir og'iz gapiraman. Men 16 yil avval Olmaotadagi sirkda ko'z boylog'ich edim. Aslida illyuziyadan shunday foydalanganmanki, fokus emasdi. Bugun oxirgi kunim. Tanamni tashlab ketaman. Hammay g'aflatda qolasan. Shunga loyiqsanlar. Biz chiqib turamiz, dedi harbiy formali. Xayrlashishlarga ruxsat berishdi Mahkuma Rixsiyeva. Inson Rixsiyeva. Gapini tuzatdi illyuzionistka. Hilola va harbiy formali beixtiyor ko'z urishtirishdi. O'ylaymanki, yaxshiligimizni tushundingiz, dedi harbiy formali. Eshik yopilgach, Hilola stolga o'tirib, illyuzionistkaning qo'lidan tutdi. O'xshamadi, dedi Rixsiyeva. Men o'lyapman. O'limimdan faxrlanaman. Sog'ayib ketasiz, Zubayra opa, yupatdi Hilola. Qipiziga kirib kelganingda, meni xola degandingiz esingdami? Lekin men ona deyishingni xohlagandim. Orzu qilgandim. Bilasanmi, sen mening yoshligimsan, qizimsan, o'zimsan. Yo'q, sen boshqachasan. Nega faqat yomon yo'llarni tanlayverasiz, Zubayra opa? Mikrofon o'rnatishdi. Kel, quloqingga aytaman. Illyuzionistka Hilolaning yelkasidan quchdi. Asrandan ko'milgan qabriston yaqinidagi maydonda. Qabristonga shu maydonchadan o'tiladi. Sening sevgan daraxting bor. Mevasi bittagina. Senga nasib etadi. Jumbog'ingizni yecha olmayman. Ular qanday qilib bo'lsa ham, qizning jasadi ko'milgan joyni aniqlab berishimni so'rashyapti, Zubayra opa. Ha, barakalla. Rahmat aytyapsizmi? Ular seni yollaganini mendan yashirmayapsan-ku, dedi illyuzionistka. Nima kerak qandaydir buyurmagan oltinlarni berkitib, nima kerak qayoqlargadir qochish, qonunlarni buzish, birovlarning qoni evaziga topilgan pullar. Nasihat qilma tentakkina, inqilladi illyuzionistka. Ayta qoling shularga, sizga birovning haqqi buyurmayapti-ku, Zubayra opa. Meni o'zingizga qis qilaman deysiz. Lekin qarg'ish tekkan pullar evaziga yashamasdim bir kun ham. Harom baribir teshib chiqadi. Yo'q, hozir aytmayman. Unda nega chaqirdingiz? Sen uni topasan. Ko'p yillardan so'ng topadigan qilib jumboqqa o'radim. O'qiy olasanmi? Maxfiy raqamlarnimi? Ruhimga suralardan biron nima o'qiy olasanmi deyapman. Mayli, o'qiyman. Hilola ko'z yoshlarini artdi. Agar qamalmasimdan avval yoki 10 yillar burun uchraganingda, tavba qilib, yaxshilar qatoriga qaytardim. Hayot hech kimni buka olmaydi, sindira olmaydi. Chunki hayotning o'zi yo'q narsa. Hayot bu odamlar. Mana sen hayotsan. Sening pokliging, mardliging, ochiq ko'ngilliging oldida bukildim, sindirildim, o'ldirildim. Endi jo'na. Senga nimcha to'qishni ham o'rgata olmadim. U itdan battar xor bo'lib o'lgandi. Kim? O'zini kasallikka solib, shahardagi shifoxonaga jo'natishlarini eplagan Mahkuma dugona. Konvoyni tog'da qoldirgan. Achchiq qismatdan qocha olmagan. Dalayu dashtda bo'rilarga yem bo'lgan. Dugonamning fojiasini illyuziya orqali ko'rsatib bermoqchi edim. Nasib etmadi.
senga illyuziyaning keragi ham yo'q. Illyuzionistkaning ko'zlaridan turdik yosh tumaladi. Men ham bir vaqtlar beg'ubor qiz edim, dedi u. Pulga ishqim tushgan, beboshlik ko'chasiga kirgan kunimga la'natlar. Zaharxanda kulimsiradi. Alvido yaxshi qiz. Yuragingdagi ezgulikni saqlab qolganing uchun senga sig'inaman. Kechir, ko'zimni ochmayman. Kuch to'playapman. Illyuzionistka gavdasi silkinib o'qchidi. Lablarida qon ko'pchidi. Hilola shifokorlarni yordamga chaqirdi. Qo'shni xona eshigida turgan harbiy formalining nigohi sovuq, hissiz va ma'nosiz edi. U bir im qo'qqanda koloniya xodimasi Hilolaning bilagidan ushlab, "Ketdik Bahromova", dedi. "Sanchasta qiladigan ishing qolmadi. Soygul opani ko'rsatmoqchi edingiz-ku?" Hilola qayrilib qaradi harbiy formaliga. Bunga javoban harbiy formali qo'lini asabiy siltab, xodimaga yo'qot buyrug'ini berdi. Karser va tergov hibsxonalari joylashgan binoga emas, boshqa tomonga yurishdi. Tez orada quloqlariga bolalarning shodon qiyqirig'i, televizorda namoyish etilayotgan multfilm ovozi chalindi. Xodima mahkumalarning go'daklari tarbiyalanadigan keng derazali g'ishtin bino biqinidagi eshikdan Hilolani koloniya hovlisiga chiqardi. To'yib-to'yib yig'lagisi kelardi uning. Shu bilan birga ruhida ajib yengillikni ham tuymoqda edi. Balki aybsizligi, balki illyuzionistka va Soygul kabi karavotga mixlanmaganidandir. To'g'ri baraginga bordi, 1-2 haftadan bo'ladigan zvonokni kut, dedi xodima. Ishga chiqish chiqmasligingni otryad boshlig'ing aytadi. Muddatingga qo'shishadimi? Af etib, 4 yil holingda qolasanmi? Ichki sudda ma'lum bo'ladi. Hilola asfalt maydonchadagi o'rindiqda bekorchilikdan to'planib o'tirgan, sovuqda junjikkan 4-chi otryad xotinlarining yonidan o'tayotganida biri "Salomlashib keting, yaxshi qiz", deb chaqirdi. Hilola yo'lini burdi. "Hech bo'lmasa 1 yil qo'shishadi. Insof bormi bularda?" dedi xotinlardan biri Hiloladan voqea tafsilotlarini eshitgach. "Amnistiyaga ham tushmaysan. O'lding endi. Qizning yuragini yorma", shang'illadi ikkinchisi. "Bechoraning aybi nima? Qo'lidan sudrasa ilojsiz qolganda, yelpil qo'shmaydi. Xudo xohlasa kelayotgan yangi yildan yana bittasini zonada ko'rib, 2 yilga qolmay uyiga ketadi." Tibbiy qismning chekka eshigi ochilib, oq xalatli xizmatchilar klyonkaga o'ralgan murdani hovliga chiqara boshlashdi. "O'lik, qo'lini bigiz qildi chekkadagi xotin." "Voy o'lik, kim o'libdi?" Mahkumalar shoshilishdi. Hilola ham ixtiyorsiz ergashdi. Xayolidan Soygul o'tdi. O'qiyalab o'tgani yolg'on. Shu zahoti ikkinchi taxmin bong urdi. "Soygul emas, Zubayra opa. Hozirgina tirik edi-ya." "To'planmanglar", dedi oq xalatli. "Kim ekan?" Oq xalatli uf tortib jerkib berdi. "Nima qilasiz? Janozasini o'qiysizmi? Baraklaringga boringlar. Kim o'lganini e'lon qilishadi. Hozir truppa o'z keladi. Teginmanglar, iltimos." Mahkumalar shovqin suron ko'tarishdi. "Voy, bechorani nega klyonkaga o'rab tashladinglar? Asfaltga otib yuborishdimi, nima balo? Kim ekan, gapirsanglarchi?" Oq xalatli ust boshini qoqqan bo'lib, "Murkkacha klyonkada borsa hech nima qilmaydi", dedi. "Truppavoz darvozadan kirguncha qo'lda ko'tarib turmaymiz-ku. Asfaltda 5 minut yotsa, biror joyi ham yeyilib qolmaydi. Tag'in ko'ngillaringga tegmasin-u, u tobutda izzat ikrom bilan dafn etilishiga munosibmas." Mahkumalar achchiqlanishdi. "Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiring." Bir xotin shartta mayitning yuzini ochdi. "Ikkinchi barakdagi kun", dedi u. "Baribir o'lib qolibdi-da. Begunoh bolaning qarg'ishi urdi. Astag'firulloh", dedi ikkinchi ovoz. Badani junjikkan Hilola gandiraklagancha safni yorib o'tdi-da, o'z nevarasining qotili, sariq sochli xotinning og'zi mahkam yumilgan, ko'zlari cho'kkan, sarg'ish yuzli jasadiga ko'zi tushdi. U o'likdan qo'rqardi. "Hushimdan ketsam kerak", deb kutdi. Haqiqatdan ko'z oldi tinib bosha aylandi. O'pkasiga muzdek havodan to'yib yutmoqchi edi.
jag'i qimirlamadi. Burni ham tosh kabi qotgan, paxta tikib qo'yilganga o'xshardi. Ranging o'qarib ketibdi-ku, bu yerda turma, dedi birov va Hilolani maydoncha chetiga sudradi. Mehr ko'rsatuvchi, sobiq bank hisobchisi nasiba bo'lib, Hilola har safar ko'k ko'zlariga, sepkilli yuziga qaraganida otasining erkak, o'ylamay ish qiluvchi, ahmoq qizini ko'rardi.